Yosh qizlarga tikuvchi bo'lish uchun uchta eng katta sabab aytay, chunki tikuvchilik ham zo'r hunar. Hozir mana ularga qarab gapiryapman. Eng birinchi narsa, anavi sun'iy intellekt chiqsa ham, robotlar chiqsa ham, baribir bu hunarga talab qoladida, chunki aytib o'tganimdek, hamma kiyinadi, hamma. 100 yildan keyin ham hech kim yalang'och yurmaydi. Yosh bola ham kiyinadi, yoshi katta ham, erkak ham, ayol ham, qari ham kiyinadi. Kiyimga talab har doim bor, bu bozor yo'qolmaydi. Ikkinchidan, tikuvchiga pul berish uchun klientlarni o'zi keladi eshigini tagiga taqillatib. Shu hunarni o'rgandingizmi, rizqingiz kelishni boshlaydi. Bunga biza, o'zim ham, mana shu yerdagi tikuvchilar ham kommentdagi kafolat beradi. Va uchinchidan, eng ulug' kasblardan biri, ya'ni payg'ambarimiz Idris alayhissalom eng birinchi tikuvchi bo'lganlar va tikuvchi insonlarga yordam berib, ularni avratini yopishga xizmat ko'rsatadi va har bitta xizmatiga, bilasizlarmi, qancha savob yoziladi. Mana shu uchinchi faktorni o'zi ham tikuvchi bo'lishga eng katta motivatsiya bo'ladi faqat tushunganlarga. И bu hunari ichida judayam katta baraka bor.